İbrahim aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Savolim shundan iboratki, o'zingizni tajribangizdan bo'lsangiz, biznes rivojlanishida hozirgi kunda qaysi reklamadan foydalangan afzal? Ijtimoiy tarmoqdanmi yoki tushunarli? Savolingizga javob berish qiyinroq. Sababi har bir biznes har xil va uni klientlari har xil. Ya'ni bu sizning savolingizda nimani tushunsa bo'ladi? Har bir biznesini o'zining klientlari bor. Va bu klientlarni suzib yuradigan joylari bor. Va har bir biznes qilish kerak bo'lgan narsa, mani klientim kim degan savol berish kerak. Bu birinchi savol. Ikkinchi savol berish kerak. Ular qayerda suzib yuradi? Ikkinchi savol. Uchinchi savol. Qaysi usulda men ularni ushlashim kerak? Uchinchi. Va to'rtinchi savol. Nima asosida men ularni ushlayman? Masalan, mebel biznesini olaylikda, shu bilan birgalikda jivachkalarni olaylik. Shu bilan birgalikda mana M-faktorni olaylik. Hozir jivachka reklamasini bergan odam televizorda agar reklama bersa, seriallarni ichida agar reklama bersa, reklamasi bum rezultat beradi. Mana Zizi jivachkasi, shunga o'xshagan Shiribom va hokazolarni ko'rsak bo'ladi. Nima uchun? U yerda zo'r rezultat beryapti. Sababi uni auditoriyasi yosh bolachalar. Yosh bolachalar uyda bo'ladi onasi bilan. Onasi esa televizor ko'rayotgan bo'ladi. O'sha paytda u ham televizorni ko'rayotgan bo'ladi. Tushundingizmi? Endi jivachka bilan siz shug'ullansangizda bu kishi M-faktor bo'lsalar, siz aytsangizki, dunyodagi eng zo'r reklama televizor reklamasi desangiz, M-faktor jamoasi ham televizorga reklamani joylashtirsa, pullar bir tenga sovuriladi. Tushunyapsizmi? Chunki M-faktorni ko'radigan tadbirkorlar umuman televizor ko'rmaydi. To'g'rimi yo'qmi? Ya'ni shundan kelib chiqadiki, eng zo'r reklama televizor reklama degan odam jivachkachi aytayotgan bo'lsa, to'g'ri aytgan bo'ladi. Chunki o'zining biznesida shunaqa bo'ladi. Lekin mana bunaqangi tadbirkorlarga reklama berganda u aytadiki, "Vobshe noto'g'ri narsa bu, eng ishlamaydigan reklama bu" deydi. Uni ham gapi to'g'ri bo'ladi. O'sha uchun javob berishda qiynalaman degan joyi shunda bo'ladi. Tushundingizmi? O'sha uchun klientim qayerda? Birinchi kim? Qayerda? Nima orqali ushlayman ularni? Katta baliqmi sizning klientingiz? Masalan, sizning klientingiz katta baliq. Katta baliq qayerda? Okeanda. Okeanda bo'lsa, qanday ushlayman uni? Kichkina qarmoqcha bilan ushlaysizmi, katta to'r bilan ushlaysizmi? Instrumentni tanlash kerak bo'ladi. Va instrumentni tanlagan paytingizda naživkangiz nima bo'ladi? Naživka deganda ana qurt bo'ladi-yu. Katta baliqni kichkina qurtcha bilan ushlab bo'lmaydi. Uchun katta bir go'shtni qo'yish kerak bo'ladi. Tushundingizmi? Savolingizga javob berdim deb o'ylayman, marhamat.